assalomu alaykum kanalimga xush kelibsiz bugun men sizlarga qo'y go'shtini va kartoshkani qovurib dimlaganda mazali bo'lib chiqadigan yana bir variantini ko'rsatib o'taman buning uchun hamma mahsulotlarimizni oldindan tayyorlab olamiz mahsulotlarni oilangizni soniga qarab ko'proq yoki kamroq tayyorlashingiz mumkin yog'imizni qizdirishga qo'yamiz oldindan va kartoshkalarimizni tillarang yoki undan ham qizilroq yo ochroq rangda qizartirib olamiz hamma kartoshkalarni qizartirib olishimiz kerak bo'ladi endi go'shtlarimizni o'zimiz xohlagancha maydalab xohlagan ko'rinishimizda maydalab va tuz sepib мариновать qilib qo'yamiz mana kartoshkalarimiz kartoshkalarimizni qizartirib olganimizcha go'shtimiz tuzib turadi va go'shtlarimizni ham har birini qizartirib olamiz va qizartirib qovurib olgan go'shtlarimizni yog'imizni qozonimizdan olib go'shtlarimizni terib ustidan ah, chesnok va tabga ko'ra ziravorlar sepib kartoshkalarimizni teramiz birin ketin hamma mahsulotlarimizni mana shunday terib olamiz piyozimizni ustidan yana qolgan kartoshkalarimizni terib unga ham ziravor tuz sepib suv quyib dimlaymiz yarim soatda tayyor bo'ladi past olovda dimlab qo'yamiz yoqimli ishtaha albatta tayyorlab ko'ring kanalimga obuna bo'ling doimo sog' va salomat bo'ling